Assalomu alaykum, hurmatli psixolog Jahongir YouTube kanalim kuzatuvchilari. Har doimgidek psixolog Jahongir yana xizmatingizda. Bugun ham ajoyib video darslardan e'tiboringizga havola etishga shay holatda turibmiz. Demak, 40 ming istig'for metodi. Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli o'quvchilar. Demak, navbatdagi yangi kitobimiz sizga beriladi. Bu kitobni nomi Istig'for deb nomlanadi. Kitobni olish uchun istalgan video darsimizni kommentariya qismiga o'tasiz va maxsus ssilkamiz berilgan. Mana shu ssilkaning ustiga bitta bossangiz, bizni Telegram sahifamizga obuna bo'lasiz va mana shu yerdan zakreplyonniy sobshenniylarga bosish orqali bizni kitoblarimizni qabul qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Aynan bugun sizga mana shu kitobimiz taqdim etiladi va amaliyotlari bilan birgalikda tezda Telegramimizga o'ting. Albatta, bepul amaliyotlarni qabul qilib, o'z ustingizda ishlashingiz mumkin. Ha, ko'pchiligingiz kaminadan so'ragan uslubni yana takroran e'tiboringizga havola etmoqchiman. Muammolaringiz ko'p, qiynalib ketdingiz. Pulsizlik, azob, qarzdorlik, oilaviy krizis holatlar, kasallik, omad kelmasligi, o'ylagan ishingizni qila olmaslik, dangasalik, farzandlar bilan muammolar, farzandni jahldorligi, asabiylik, juda ko'p rizq yo'llarini torayib ketishi. Mana shu kabi muammolar sizni qiynayapti, bilaman. Endi keling, mana shu muammolarning yechimi istig'for, ya'ni 40 ming istig'for metodi haqida gaplashamiz. Kitobchasi Telegram kanalimda yangi versiyada, maxsus qo'llanmasi, mana shu qo'llanmani olishingiz mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, nima uchun inson 40 ming istig'for aytishi lozim? Aynan 40 ming istig'forni siz aytganingizdan keyin hayotingizda juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Ishonavering. Kamina o'zimda qo'llab sinab, natijaga chiqib, siz uchun mana shu uslubni yana gapirib beryapman. Istig'for bu bizga qanday foyda olib keladi? Birinchi navbatda bizni jismimiz va ruhimizni tozalaydi. Nima uchun? Bizni ruhiy holatimizda tiqinlar bo'lsa, tiqin degani tiqilib qolishlar, ya'ni negativ ustanovkalar, negativ qarashlar ko'payib ketib, qalbimizga ozor berayotgan, qalbimizda salbiy hissiyotlar kuchli bo'layotgan bo'lsa, 40 ming istig'for aynan mana shu hissiyotlarni o'chiradi. Nima uchun? Chunki istig'for aytgandan keyin butun tanangiz, butun ruhingiz tozalanishni boshlaydi. Aynan 40 ming marotaba aytgandan keyin juda ham zo'r bo'ladi. Endi 40 ming istig'for metodikasida qanday amaliyot qilish lozim? 40 ming istig'for metodikasida siz birinchi navbatda qiladigan ishingiz mana shu istig'forni aytayotganingizda aytishdan oldin avvalambor Allohdan Alloh roziligini so'rashingiz lozim. Ya'ni chiroyli niyatda so'rang. Ey Allohim, mana shu istig'forni boshlayapman. Ilohim, muammolarimga yechim bergin. Muammolarimni yechishda yo'l ko'rsatgin. Sabablarni ko'rsatgin. Sendan iltimos qilaman deb chiroyli niyatni shakllantirib oling. Bu birinchi qadam. Ikkinchi qadamda bo'ladigan bo'lsa, mana shu istig'forni qo'lingizga tasbih olib aytishda davom etasiz. Ikkinchi qadam 40 ming marotaba. Endi farqi yo'q. Agar bir kunda ayta olsangiz, bir kunda. Shunaqa o'quvchilarim bor, hattoki 400 ming marta istig'for aytishgan. Tasavvur qiling. To'g'risi, mana o'zim hali 400 minglik darajaga chiqmaganman. O'quvchilar 400 ming marotaba istig'for aytishgan. Qanday erishgan? Adashmasam, bir haftada aytilgan bu narsa. Kuniga 40 ming martadan aytganda ham 400 ming istig'for bo'ladi 10 kunda. Tasavvur qiling, darslarimda mana shu narsani ko'rdim. O'zim hali 400 mingga yetmadim. Harakatdaman, lekin 400 ming istig'forni tasavvur qilavering. Mana shu istig'forlarni aytish asnosida baraka oqimini ham ochib olasiz o'zingizni, hayotingizda Xudo xolasa. 3-chi qadam natijaga yopishmang, azizlar. Bilaman, qarzingiz ko'p. Taqillatib eshigingizni qarzdorlar pulini so'rayapti. Sizga muammolar tug'dirishyapti. Hayotingizda o'zingiz xohlagan narsalar bo'lmayapti. Sabr qiling. Yopishmang natijaga. Aytavering, aytavering, aytavering. Ixlos bilan ayting. Mana shu qalbingiz, yuragingiz ixlosga to'lsin, quvonchga to'lsin. Ana o'shanda natijalar o'zini uzoq kuttirmaydi. Tushunarlimi? Va yana bitta jarayon bor. Istig'forda ko'pchilik insonlar qiladigan xatolardan bittasi g'ibat qilib qo'yishadi. Ana shu istig'forni aytgandan keyin. Istig'for aytish jarayonida keraksiz negativlarga ham berilishadi. Keyin
aytishadi, menda natija bo'lmadi deb. Axir bu yerda manfiy energiyani berib turibsiz. Bu yerda musbat energiya ikkalasi reaksiyaga kirishgandan keyin qaysi biri yutadi? Albatta negativ energiya pozitiv energiyani yeb qo'yadi, qo'pol qilib aytganda. Shunday ekan, istig'for aytish jarayonida birinchi qiladigan ishimiz tepadan niyat, ikkinchi 40 ming istig'for, uchinchi natijaga yopishmaslik, to'rtinchidan bo'ladigan bo'lsa g'ibat, negativ, qoralash, hasad, mana shunaqa narsalardan uzoqda bo'ling. Bo'lmasa natija sizda bo'lmaydi. Va xohlasangiz bir kunda ayting 40 ming istig'forni, xohlasangiz bir haftada. Muhimi mana shu istig'forga yetkazing 40 mingtaga va ishonch bilan harakat qiling. Natijani o'ylamang, mana shu amaliyot paytida inshaalloh natijaga erishaman, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi deb niyat qilishingiz mumkin, lekin natija bo'lmayapti-yu. Qachon menda o'zgarish bo'ladi deb natijalarga yopishib bog'lanib olmang. Qanchalik ko'p bog'lanib oladigan, yopishib oladigan bo'lsangiz, natijani yo'lini o'zingizdan itarayotgan, natijani o'zingizdan nariga surayotgan bo'lasiz. Umuman o'zgarish bo'lmaydi hayotingizda. Ming afsuski. Shunday ekan, 40 ming istig'for metodi mana shunday. Bitta niyat uchun aytsangiz bo'ladi, xudo xohlasa, istalgan muammoga mos keladi. Shunaqa o'quvchilarim bor, qarzlardan qutulib ketishdi. Moddiy ne'matlari cheklangan o'quvchilar uy, mashina, pul, mansab, obro, ish hammasiga erishdi. Mana shunaqa azizlar, istig'for mo'jizaviy amaliyot. Buni amaliyotda qo'llashingiz lozim. Aynan istig'for kundaligi kitoblarimizda, Telegram kanalimizda bor. Qadamlarni ko'rsatib beryapman, qanday istig'forni qo'llashni. Muhimi amaliyotda ixlos bo'ladi birinchi o'rinda va doimiy harakat qilish. Bir kunda mayli 1000 ta ayting, 1000 ta. Bir oyda masalan 31 kun bo'lsa, 30 kun, 31 kun 310, ya'ni 31 ming ta istig'for aytishingiz mumkin 31 kunda. 31 ming ta. 40 kunda bemalol 40 ming taga yetkazasiz, azizlar. Bitta narsa bor, amallarni eng zo'ri oz-ozdan davomli bo'lganidir. Payg'ambarimizdan rivoyat bu ham. Psixologman azizlar, lekin o'zim amaliyotda qo'llagan joyimgacha, o'zim egallagan ilm qismigacha sizga o'rgatyapman. Oz-ozdan davomli qilingan amallar Allohga ham ma'qul kelar ekan. Oz-ozdan qilinadigan yaxshiliklar, oz-ozdan qilinadigan zikrlar o'z natijasini beradi. Urug'ni qadayapsiz. Nasib qilsa hammasi ajoyib bo'lib ketadi. Bilaman qiynalyapsiz, lekin boshlang bugundan. Hoziroq mana shu videoni ko'rib turgan zahotingiz boshlang. Natijalar ko'pchilik erishyapti natijalarga. Siz ham erisha olasiz. Faqat boshlash lozim. Tushunarliya. 40 ming istig'fordan keyin natijaga erishgandan keyin xudo xohlasa natijalaringizni mana shu kommentariya qismida yozib qoldiring va yangi niyatlar uchun ham istig'for aytishni boshlang. Ana o'shanda sizda istig'for bilan natija assotsiatsiya bo'ladi. Bu assotsiatsiya bo'ladi degani istig'for aytsam menda zo'r o'zgarish bo'lar ekan, menda zo'r natija bo'lar ekan deb natijalar bir-biriga bog'lanadi. Va o'shandan keyin holatingiz ancha yaxshilashishni boshlaydi inshaalloh. Aytadigan ma'lumotlarim shular. Endi ko'p gapirib yuborsak ham bo'lmaydi. Keyingi darslarda ko'rishguncha yoqqan bo'lsa darsim like tugmasini bosing, Telegram kanalimga o'ting, do'stlaringizga ushbu darsimizni ulashing. Natijalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi darslarda ko'rishguncha omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.